Alisher Zokirov va Jasurbek Mavlonov ikki xonanda ham anchadan beri ijod qilishadi. Biz ularni Ozodbek Nazarbekovning shogirdi sifatida yaxshi bilamiz. Oxirgi bir yil ichida ular mualliflik qo'shiqlari bilan o'z muxlislariga ega bo'lishdi. Ularning konsert afishalari e'lon qilinganda hayron bo'lganlar ham bor. Lekin 24-25 fevral kunlari Xalqlar do'stligi san'at saroyida hamma taxminlarga chek qo'yildi. Konsertdan avval ularning hamkorligidagi Chin do'st nomli kliplari premyera qilingan edi. Bu esa ilk konsert uchun ham yaxshi nom. Aslida bu konsertimiz biz haqiqiy do'st bo'lganimiz uchun Alisher bilan bizni yana shu sahna ortida yana bitta do'stimiz bor, Zohirjon Nurmatov. Bu yigit bizning hozirgi kunda prodyuserimiz ham tengqur do'stimiz, o'rtog'imiz. Shu yigitni g'oyasi Chin do'st degan bir konsert birga qilsanglar, sizlarni birga qilsak, shuni bir chiroyli bo'lardi xalqimizga shu yangi qo'shiqlarni va sizlardan kutgan eski qo'shiqlarni ham so'ragan qo'shiqlarni ham taqdim qilardinglar degan fikr bilan tashabbus bilan chiqdi albatta konsertni qildik. Aslida Chin do'st taronasi Yakkaxon ijro uchun yozilgan, lekin chin do'stlar bir-birini qo'llab-quvvatlashi kerak. Bu ham bo'lsa aslida o'zim ham aytishim kerak edi buni. Endi konsertni nomi Chin do'st bo'lib ketgan uchun Alisher ikkalamiz shuni birga aytib ijro qilishga jazm qildik. Konsert ijodkorlarga katta mas'uliyat yuklaydi. Balkim ularni kelajakdagi faoliyatlariga ham ta'sir ko'rsatishi mumkin. Ular buni yaxshi his qilishmoqda. Qancha tayyorgarlik ko'rilsa ham hayajon va qo'rquvni yengish biroz qiyin. Konsert boshda ozgina hayajonlanib turdik, bitta-ikkita ashuladan keyin muxlislarni bizning ashulalarimizni kutib olayotganini ko'rib, muxlislarni bizga bo'lgan mehrini ko'rib, chapaylarini ko'rib ko'tarinki kayfiyatda biz yana ham konsertni davom ettiryapmiz. Hayajondan asar ham qolmadi. Albatta endi birinchi konsertimiz, ozgina xato kamchiliklar bo'lgan bo'lishi mumkin. Oldindan xato kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Menimcha muxlislar xato kamchiliklarni bildirmasdan qo'llab-quvvatlab turishibdi. Estrada vakillarimiz ham konsert berishga qo'rqishadi. Hattoki Turkiston san'at saroyidan boshlashligi mumkin. Qayerdan sizlarni buncha jasorat? To'g'risini aytsam, bizda o'zi talab bo'ldi shunaqa muxlislarimiz tomonidan. Ishongan tog'imsan o'zing g'ururim, qalqonim eding-ku hammadan zo'rim. Nimaga balki aloqada berganingizda yoki sal to'ldir olmaslik qo'rquvi bormidi sizlarda? Yuqorida aytib o'tganimdek, biz hayotda do'stmiz Alisher bilan. Sahnada ham ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldik. Yo'q, albatta u fikr umuman unaqa fikr bizga kelmagan. Nimaga desangiz, birinchi konsertimiz shunaqa bir chin do'st deb nomlangan konsertni birgalikda qilsak, keyingi konsertlarimizni Yakkaxon qilaveramiz degan bir rejani plan, rejani taklifni tashlaganda menga ma'qul keldi, lekin siz aytgandek muxlislarni odamlarni to'ldiramay qolsa-chi degan fikr kelmagan to'g'ri sizga. Xonandalar konsertida qiziqchilar bo'sh vaqtlarini to'ldirib berishlari odatiy hol. Okean ortidan qaytgan Bravo jamoasi ikki do'st konserti haroratini yana ham ko'tarib berishdi. Alisher Zokirov bor-u, mana shu chin do'stlardan bittasi. O'sha mayli jonim.
ishqilib do'st bo'lib qoldi. Jasur Mavlonov ketgan ekan. Qaysidir ma'noda xonandalarning konsertida Ozodbek Nazarbekov, Alisher Fayzning yo'nalishlarini ko'rishimiz mumkin. Milliy raqslar, jonli ijro, premyeralar va albatta ota-onalarga bag'ishlangan qo'shiqlar dasturning asosini tashkil etadi. Har doim ilk konsert oson bo'lmagan. Bu sahna ko'rinishlar ortida ancha mehnat bor. Balkim keyingi safar dasturga ikki do'st emas, yakka xon ma'nodagi nom berilar. Buni hammasini vaqt ko'rsatadi.